2 dona tuxumga birozgina tuz qo'shib, aralashtirib olamiz. Ikki dona kartoshkani mayda to'rtburchak shaklda kesib olamiz. Idishimizga yog' qo'yib, kartoshkalarimizni solib, pishirib olamiz. Kartoshkalarimiz pishdi. Birozgina perets qo'shamiz. Kartoshkalarimiz ustidan tuxumlarimizni quyib chiqamiz. Maydalangan sir sepib chiqamiz ustidan. Bir daqiqaga dimlab qo'yamiz. Nonushtamiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha. Agarda sizga nonushtamiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va kanalimizni kuzatib boring.